Salom obunachilar, sizlar bilan men Nayzob. Bugun men Minecraftga qaytishga qaror qildim va bugungi videoyimiz loydan epik narsalar bo'ladi. Hop, birinchi loy emas. Lekin ko'p narsa tushadi. Ko'p narsa tushdi. Mana siz kiyib olamiz. Qani sayohatga olg'a. To'xtalar, bitta narsa qilib bu modda o'z telegramimga tashlab qo'yaman. Menda keep inventary yoqilmagan, shuning uchun bemalol men yoqishimni foydasi yo'q. Men loyga olib olishim mumkin. Shuning uchun yana bitta loy sindiramiz. Opitni ishlatib olamiz. Şimdi opitni netching belirtdi. Eng belirtida kimni opitni netchi? Kommentga yozib qoldirsizlar. Ana yerda qolmi? Qolga o'xshayapti, ana qol. Qol bor ekan u yerda. Opitlarimiz yerda sochilib yotibdi-yu, endi mayli. Avja foydasi yo'q Bizga sehrgarlik kerak emas. Ya'ni inventarimda почти hech nima yo'q. Xo'sh, o'zinglar nimaga bo'lyaptimi? Maktablar bilan qiynalmayapsizlarmi? Bu yerdan bitta loy sindirib qo'yamiz. To'xtaydi. Balki bu yerda loy omadlidir. Omadli ekan. Menga bitta anvil yetadi, nima o'ldiram? Menga afsuski bunda ko'rinmaydi. Endi mashinam qiynalib tashashgan bo'ldi ana. Bunda silk tovuch bor ekan endi. Mayli. Quyonlar. Ana bu yerda paltalmi? Yo'q. Shunchaki muzli qarsillari shekilli. Shunaqa shekilli. Shunaqa ekan. Bu biomda o'zi nima kerak bo'ladi? Muzga ega bo'ldim men. Meni muzim bor endi. Endi meni yonimga kelishda ehtiyot bo'ladi kim bo'lsa. Nima yugursa tez yugurmaydi muzda. First one kill. Yo'q menda. Ayoq polvon. Men hech balaqa janim yo'q-ku. Hey. Bolasi bor ekan tegmaymiz. Chanklar nimagadir zaruska bo'lmayapti. Bizning maqsadimiz nimaligini o'zim ham bilmayman. Yanagi safarga yozib qoldi. Hali ham qo'yapti bu. Yalanmas oyoq. Nima men senga nima qildim? Yalamas. Oltin olmadan yig'ilish kerak. Hali ham qo'yaptimi? Daraxtga olib olish kerak, chopish kerak deganim endi bu yerda dengizmi? Men bu yoqqa ketaman. Chanklar yazamas, chanklar zaruska bo'lmayapti. Hali ham qo'yaptimi? Yalamas ayiq. Menimcha qo'shdi, to'xtatdi. Men
G'o'da qarang. Agar mashindan hol tushsa, shu oyoq pachoq. Yo tushma, pachoq emas ekan. Yana bitta loy sindiq ko'rakchi mayli. Aslaha tushmayapti lekin. Hech bo'lmaganda lepota tushdi. Endi loyda sindirish bilan problema bo'lmaydi. Power 5, unbreaking 3. Normalniy. Silk touch yo'qmi? Yaxshi yo'q ekan. Qorong'i yer uchun menga fakel yoki mash'ala esa menda yo'q. Ana yerda suv nimagadir muzlamadi. Ana. Zumrad topib oldimmi? Men omadliman. O'lsini bu yaramasdan onamda borku. İpek kabi tegishli. Silk touch yani sholkoviy kasaning o'zbekchasiga shuna deyiladi. Temir bizga kerak bo'lib qoladi. Shuning uchun kovlab olamiz. Shu ipak kabi tegishli o'rniga omad 3 sehriga sehrlansa bo'lmasmidi? Ana yerda ham temirlar bor. Temir kovlaymiz. Orada bitta loy sindiramiz. Va undan qanaqadir damlama tushdi. Aslaha umuman ikkita loy sindiribman men bu yerda bilmagan holda. O'qlarni o'zini qoldirsak yetadi. Bu damlama bizga kerak. Bas tosh ham, muz ham. Bizga esa biz 2 takda o'zi yetadi. O'zim ham temirlarni kovlamoqchi edim. Sholkoviy ipak kabi tegishli ham ziyoni bor. Toshni bekor tashlab olibman. Va meni kelkam bilan bu juda oson. Pechkalar uchun tosh kovlaymiz. Va yetadi. Qoldi zonadan chiqdik. Daraxt kovlash kerak. Yo'q, chiqmabsiz hali. Bolta berishsa bo'lmaymidi? Ko'rib qo'yaychi, necha minutlik bo'libdi video? 8 minutlik. 8 minutda shuncha narsa ishlayapmiz. Bu L harfidagi graviy uchib turibdi. Qandaylik, osmonda yulduzlar. Bu graviyda nima qilishni men bilaman. Bu tosh ekan. Graviy debman. Tepishga meni mashina o'lishga. Yo'q, saqlamaymiz mayli. La'nati. Menda kravat yo'q, men nima qilaman? Ta'timlar. Anvilda nimasi epik bilmadim.
kilka bakalım qani ko'ramiz. Silk touch. Yo, bakılmaz ekan. Ama o'ldirdi tashlab olamiz. O, menga shlem ham tushibdi. Qilich kerak endi bizga bitta. Mayli. Yo, kilka kuchli ekan. Bittada chopyaptim oldi. Voy, shundan ham jonim ketdi. Mayli, olmam bor. Nimadan qo'rqaman? Regeneratsiya. Yaxshiroq qurolim bo'lganda hozir jang qilgan bo'lardim. Yo, tushib ketdim. Shularga savol, mana tepadagi sandiqcha nima qilib beradi? Uni nima foyda? Men nima qilishini baribir bilmayman-da. Yarim tun-ku. Yarim tun ham bo'lmabdi. Hali ancha vaqt bor menimcha. O'rgimchakdan yetilamiz. Toshli joy. Qoch. To'g'ri, men qurollarim bor, lekin qilich bo'lsa yaxshi bo'lardi. Hozir tog'ni ichiga kirib ketaman-da, videoni to'xtataman. Yana men shu yerga kirib ketaman. La'nati. Bu yaramas creeperga balo bormi? Gidona jonim qoldi. Bo'ldi, hammaga xayr.